va assalomchi. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hammaga, hammangizga xayrli kun yana bir bor. Mana bizning videolarimiz davom etyapti. Yana ko'chadamiz. Iloji boricha bilasizlar, bolalarni ko'chaga olib chiqishga harakat qilamiz. Uyda yana telefon, televizor bilan ovora bo'lmasin deymiz va iloji boricha vaqt o'tkazishga harakat qilamiz. Bugun yana qushlar parkiga keldik va sizlar bilan videolarni bo'lishamiz. Birinchi bo'lib ovqatlangani kirdik. Har doim yana ko'rsatganman-u, deb anaqlaradigan bo'lsam, mana videolarni 15 kun, 20 kunda bitta chiqib qoladi. Ishqilib pingvin bilan o'ynayman deb shtolarga siyib qo'ydilar. Davay. Hop, davay. Move on. Bye bye. Mama, stop going. Yeah. Never mind. Come on, bring me back home. Bye bye. Bye bye. Don't bite me, okay? Okay. Qushlarga papayya berishar ekan. Olmalar anaqa yaxshi ko'rishar ekan. Menimcha atrofdan go'sht push berishmasa kerak. Spetsialnani bir-birini yeb qo'ymasin deb. Ko'p fruktlar berishar ekan. Tava. You can go what, mommy? Ha? You can go what? Yana bir pas suv boshga kiramiz. Suv olib yana. Sovuq. Qizim. Va shunaqasini olib beraymi senga ham? Zerka. Shotda ham uchadi bo'la bor. Shotda ham dam olgani kelganda ham ikkalasi chiqmaydi bor. Kudam. Ey, dompay. Ey. Ey, Temur qiz kene. Lele, sen yapkız. Hamma yerda urushib yuradi-ya bu. Bek kichiganlarga. Shotdan ko'r.
تیمور برگ اینا قمه تیمور یوم اخشی گم بوده سنده قسمه بیرمی سنده سن بوده ابیزتن ارلتن که بابا بگی ایگه بابا بگی Arılır mı sana? Bege bege go bege. Ne kamat ya bak sen. Bağla gece kalayım. Ama makaçı. Glasını vereyim bunge. Bu sana ingil urma harap. Gemo ingo çeki. Temur faz yiysen bana. Okey. Bol mu? Unakkımı. Arılır mıydı harap? Oh, خدایم قز بولی اوز شلقه بولد انوز اوندن بطا هن بقات دا ما کیما گرسیمی بکی کن تیمور تیمور گلاس اونو بیرگین ایل تماس ارلم ارلم وای خدایم ای بولرم یخش میخربان یخش آنه بوله من دیگنده بوله ارلت شد دی من بارو شکر بوتون آنه خیلیم ارل انگلاب باقر بیشتر لحظاتن گوشش بیشتر کنی بارو. و چون که بله اوما یکی گپ چون میره تو. Kalau botem arlatin manem akillatib ikki o'xshab. Voy, xudoyim, hozir yevoradi deb bu. Bye bye. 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 Okay, sit down, sit down. Chase. Back a bit. Oh my God, helicopter. مستقلی یا سرگلی همه یاده واه سن نه خزم دیک بچه رسطه gapirish kerak emas deb o'tirib ovozdan posta mazza shunaqa mazza qilaman aralab keldingmi sinini yomon bezbetsan de temur davom turasimga olib ketasan davay davay kamga qizim chiqib basseyn va nasha umr charkan mana
توام کو بلد خب خامه در رحله ده بار یوده یم بار خار خلاردان Duyam kotta borku. Ikka sapar yoga da bula leka. Doske, doske, kuzum, doske. Güzel, oydan da güzel, günden de güzel. Bu güzellik yoktu. Bu güzellik yoktu. Ama yok güzel işte. Biraz gittik. Böyle bir saat, iki saat ayrılandık. Yeter, ona kop ayrılamayız. Her sefer az gün ayrılamız. Bolle yem çarşamayız, uzumuz yem çarşamayız. Bu yüzden bolle yem kıyak bir de sebrasayız. İyi man körgen nasıl uzumu çarşatıp ayrılanış. Üçüncüden VIP olganmizda bemalol xolagan paytimizda necha marta xolasak kelamiz. Yo'q, o'zimni ham charchatgim kelmaydi. Chunki odam juda ham charchab ketsa asabiy bo'lib qoladi, shuning uchun bilasizlar ortiqcha bolalarim urib ana qilmayman. Bolalarim ursa ham urmayman lekin. Shuning uchun iloji bo'lsa asabiylashmaslikka harakat qilaman. Tonik ichini ko'rsataman sizlarga. Yuti ham chiroyli qilishgan, juna. Juda ham did bilan hamma narsa. Singapur menga shunisi yoqadi, shu narsaga pul ajratildimi? Albatta qilishadi. Ikkisini ham o'g'irlashmaydi. Hammasi yano. Halol ishlashga harakat qilishadi hammasi. Bir sim birsimagacha javob berdiradi Singapurda. Yaxshi oy to'layapmanmi qilasan deydi. Shunisi bilan yaxshi. Daryo. Mana shu bemanda ovqat tayyam albatta har doimgidek hamma kabi ayol kabi g'am. Uyimda nima bor bo'lsa shundan ovqat qilaman, chiqib bozorga borishga erindim, supermarketga chiqishga erindim, uyimda kartoshka ikkita qolgan, sabzi bitta qolgan, yarim kilo tovuğum qolgan ekan, hammasini sovardim. Albatta ukrobim. Ukrobimni muzlatib qo'yaman, oldin yaxshilab yuvaman, quritaman, maydalab muzxonaga solib qo'yaman. Zo'r bo'lib, anchaga ketib, 2-3 oy ham mazza qilib ishlatish kerak bo'ladi. Mana boshim og'ritib o'tirmayman, ukrobim qolmadi. Mundo. Ovqatlarni solib qo'yaman, bir pas tinglab qo'ysam. Hop, shu snobim.
ko'pirdi. Tamam salat uyda nima bor bo'lsa shuni uni ham o'ylab o'tirmayman uyda. Bu yo'q ish qilib ozgina go'shim bor edi mamnaqa. Barbekyur qilish uchun, lekin buni salat qo'rsam, lekin nimadir qo'rsam, chiqib o'ylab ko'raman. Shuna Timur ekam yordamga keldilar. Hop. Ovqatim ovqatimiz tayyor bo'ldi. Juda ham oddiy. Baqlajon. Go'sht. Shu uyimizda nima bor bo'lsa shuni ovqat. Voy. Ovqat beraman. Xo'p, good morning. Assalomu alaykum. Hammaga, hammalarga xayrli tong manzara. Erta tongimiz. Yasani bayramiga tongimiz, mustaqillik bayram. Bye bye. Пока-пока! Пока-пока! Давай-давай! Пока-пока! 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 Это лапмана. Хавазор. Вот едет-то было. И побусал. Салькич холишь-то. Нормально. Ну что, ламан? Сыгей, чё балава? Keyin cho'milib, keyin ishga tayyorlanib qolaman. Soat 10 bular ishga boramanmi? Shunaqa. Gaplar. Хоп, давай. Welcome, my holiday boat house. Вау, ассалам че? Ассалам. Алейкум ассалам, қызым. Мана шу билан бизда бугун доставка медиядан.